Olimpiadalarga qo'yilgan asosiy maqsad nimalardan iborat? Muhtaram prezidentimiz tomonidan iqtidorli bolalarni izlab topish, ularning iqtidorlarini qo'llab-quvvatlash masalasi eng asosiy masala qilib qo'yilgan. Shu munosabat bilan keyingi qabul qilingan qarorlarda agar e'tibor qiladigan bo'lsak, o'quvchilarimizga xalqaro olimpiadada g'olib bo'lgan o'quvchilarimizga 112,5 million so'm, uning ustozlariga 100 milliondan so'm mablag'larning ajratilishini alohida qayd etib o'tishimiz kerak-da. Bu o'qituvchi va uning o'quvchilariga, shogirdlariga ham moddiy manfaatdorlik beradi. Olimpiadalarda shaffoflik, adolatlilik, ochiqlik, oshkoralik eng asosiy mezon qilib olindi. Mana 2 kundan beri ketayotgan, bo'lib o'tayotgan olimpiadamizda joylarda birinchi navbatda biz o'sha oshkoralikni, o'sha shaffoflikni, ochiqlikni ta'minlab berdik. Hozir barcha olimpiada bo'lib o'tayotgan hududlarimizda o'quvchilarning olimpiadadagi ish jarayonini ularning ota-onalari, ustozlari maktabda tashkil qilingan maxsus xonalarda, faollar zallarida, joylarda katta formatdagi tablolarda ko'rib turibdi. Bu birinchisi. Ikkinchisi, o'quvchilarning demak olimpiadada ishtirokini Zoom dasturi orqali, platformasi orqali butun tizim rahbariyatimiz ko'rib turibdi. Uchinchisi, biz barcha tuman shaharlarda Facebook orqali olimpiada jarayonlarini namoyish qilyapmiz. Jonli efirda ularni istagan joyda, istagan kishi jarayonni kuzatishga imkoniyati paydo bo'ldi. Mana bu olimpiadalarimizni bu yil boshqacha formatda, ochiqcha, oshkora bo'layotganligidan dalolat beradi. Biologiya bosqichi, tuman bosqichi olimpiadamiz jarayonini o'qituvchilar bilan birgalikda onlayn kuzatib boryapmiz. Juda ham yaxshi tashkil qilingan, o'quvchilarimiz alohida video kameralar orqali kuzatilyapti. 9-11, 10-sinflarda fan bo'yicha chiqqan. Hozir bilamiz, kuzatib o'tiribmiz. Xudo xohlasa, bu bosqichlarda ham yuqori o'rinlarni olib, viloyat bosqichiga, respublika bosqichlariga chiqish niyatidamiz.